Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda ushbu videodagi motion dizaynni tayyorlab chiqamiz. Bugungi darsimizdagi materiallar biroz boshqacharoq, ya'ni Illustrator dasturida tayyorlab olingan materiallarni bitta layer asosida ularni bo'laklarga bo'lib ish jarayonini amalga oshiramiz. Demak, hozir birinchi navbatda faylni import qilib olamiz. Import tugmasini bosib olamiz. Endi bu yerda bizga ushbu import qilinayotgan faylni, ya'ni Illustrator faylini qanday tarzda olib kirishni so'ramoqda. Footage shaklida hamda composition shaklida. Agarda composition shaklida olib kiradigan bo'lsak, ham bizga footage sifatida va ushbu layer uchun alohida kompozitsiya yaratgan holatda After Effect dasturiga olib kiradi. Agarda shunchaki footage'ni tanlab turib OK tugmasini bosadigan bo'lsak, bizga shunchaki footage shaklida ichkariga olib kiradi. Endi biz hozir yangi kompozitsiya yaratib olamiz. Render kompozitsiyasi va o'lchamlari 1080 ga 1080 hamda 5 sekundlik kompozitsiya. Endi ushbu kripto materialni timeline'ga tushirib olamiz. Endi ko'rib turganingizdek, ushbu illustratsion material barchasi yaxlit bir holatda. Ya'ni barcha detallar faqatgina bitta layerda joylashgan. Illustrator holatida saqlangan materiallarni bo'laklarga bo'lib olishimiz uchun timeline'dagi layerning ustiga sichqonchaning o'ng tugmasini bosib, bu yerdan create bo'limiga o'tamiz hamda convert to layered comp tugmasini bosamiz. Va bizga bu ushbu layerni maxsus kompozitsiya qilib oladi va ushbu kompozitsiyaning ichki qismiga kiradigan bo'lsak, uning ichidagi barcha detallarni alohida layerlarga ajratib beradi. Va biz hozir bu yerdan ortidagi fonni o'chirib tashlaymiz. Delete. Va bizda qo'shimcha elementlar qoldi. Endi bularni alohida guruhlarga ajratib chiqamiz. Demak, birinchi bo'lib chetki qismda joylashgan kriptovalyutalarni barchasini ketma-ket shift ni bosib turgan holatda tanlab olamiz. Hamda Ctrl Shift C tugmasini bosib, bularni alohida kompozitsiyaga qo'shib olamiz. Out elements. Va ushbu elementlar alohida kompozitsiyaga qo'shib olindi. Agarda buning ko'zini o'chiradigan bo'lsak, bizdagi barcha tashqi muhitdagi qo'shimcha elementlar hammasi faolsiz holatga o'tadi. Endi navbatdagisi ikki doirani ham alohida kompozitsiya qilib olamiz. Demak, birinchi navbatda ushbu out elements kompozitsiyasini qulflab qo'yamiz. Endi bizga bu navbatdagi shakllarni ushlab olishimiz uchun xalaqit bermaydi. Demak, ko'zini o'chirib ko'ramiz. Ha, bu doiralar shakli ekan. Bularni ham alohida kompozitsiya qilib olamiz. Va navbatdagisi kompyuter ustidagi joylashgan qo'shimcha detallarni birlashtirib olamiz. Va bularni ham alohida kompozitsiyaga qo'shib olamiz. Comp elements. Okay. Hamda kompyuterning o'zini ham kompozitsiya qilib olamiz. Endi qulflarni faolsiz holatga o'tkazamiz va har bittasini alohida ko'rib chiqamiz. Demak, doira, kompyuter shakli, qo'shimcha detallar hamda tashqi elementlar. Endi bizdagi referensda ko'rgan videoyimizni tayyorlab olishimiz kerak. Birinchi navbatda buning ortidagi doira shaklini harakatlanishini amaliyotga olib chiqamiz. Demak, ellipsga faol holatga o'tkazamiz va ushbu kompozitsiyaning ichki qismiga kirib, ularga animatsiya berib chiqamiz. Demak, bular 1 sekundda ushbu ko'rinishda bo'lishi kerak. Scale orqali animatsiya beramiz va boshlang'ich bularning o'lchami 0.
yanada yaxshiroq ko'rinish uchun ushbu holatni 100% holatini 120 ko'rsatkichiga o'tkazamiz va navbatdagi pastdagisini ham 120 qilib olamiz. Va bularning oraliq masofasini biroz to'g'rilab olamiz. So'nggi keyframelarga F9 funksiyasini faol qilamiz hamda barchasini tanlangan holatda Alt tugmasini bosib, bularning orasidagi masofani kichiklashtirib olamiz. Yaxshi. Bizga faqat bular ketma-ket tarzda chiqish kerak. Birinchi navbatda tashqi qism chiqadi, undan keyin ichki qismi harakatni davom ettiradi. Yaxshi. Va oxirida turgan ikkita keyframe'ni tanlab turib, biroz kechiktirib qo'yamiz. Va bizda doiralarning harakatlanishi tayyor. Render bo'limiga o'tamiz. Crypto. Endi kompyuterimizni harakatlantirib olishimiz kerak. Referensda ko'radigan bo'lsak, kompyuterimiz shunchaki position orqali harakatlanib kelmoqda. Demak, bu yerdagi kompyuterimizni ham position orqali harakatlantirib chiqamiz. 1 sekundda ushbu joydan joy egallash kerak. Position keyframe tushirib olamiz hamda harakatlanishi yakunlanganidan so'ng bu harakatlanishni boshlasin. Keyframelarni tanlangan holatda F9 ni bosib yuboramiz hamda graph editing ga o'tib barcha keyframe to'shkalarini tanlangan holatda chap tomonga tezlikni o'zgartirib olamiz. Endi boshlanish harakati sekin va biroz tezlashib oladi va to'xtash jarayonida sekinlashishni boshlaydi. Harakat biroz kechikmoqda. Ya'ni inson kutib qolmaslik kerak. Shu sababli buni biroz chaproqqa surib olamiz harakatlanish jarayonini. Yaxshi. Endi navbatdagi kompyuterimizning ustidagi elementlarni harakatlantirib chiqamiz. Ichkariga kirib olamiz va bu yerdagi materiallarni harakatlantirib chiqamiz. Birinchi bo'lib bu yerdan tangani. Ushbu tanga 1 sekundda ushbu holatga kelish kerak. Biz bu yerda harakatlanishni belgilab olamiz. Buning uchun scale orqali animatsiyani amalga oshiramiz. Avvalo referensni ko'rib chiqamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, tanga chetki qismidan ko'tarilib pastga tushmoqda va kattalashish qismi ham chetki qismdan. Demak buning anchor point joylashuv nuqtasi chetki qismida. Ctrl Z ni ortga qaytib olamiz. Anchor point joylashgan nuqtasini Y harfini bosib turib anchor point tugmasiga o'tib olaman va buni chetki qismiga joylashtiramiz. Snapping tugmasini faol holatga o'tkazamiz va joylashtirib chiqamiz. Qolgan barcha detallarning ham chetki qismidan joylashtirib chiqamiz. Demak, endi tangani harakatlanishini to'g'rilab chiqamiz. Tanga chap qismiga ko'tarilib pastga tushirish uchun biz rotation orqali animatsiyani faol holatga o'tkazamiz. Demak, 1 sekundda shu holatga kelish kerak, rotation ham xuddi shu holatda turishi kerak va buni bosh qismiga qaytib olamiz. Scale 0 holatda bo'ladi. Va harakatlanib chiqib kelish jarayonida bu biroz rotation holatda bo'lishi kerak. Demak, rotation animatsiya jarayonini keyframelarni biroz yaqinlashtirib oldim hamda F9 funksiyasini faol holatga o'tkazaman. Endi bu juda ham sekin chiqmoqda. U harfini bosamiz, barcha harakatlanishni ochib beradi. Scale'ning oraliq masofasini biroz kichiklashtirib olamiz. Hamda ularga ham F9 funksiyasini faol holatga o'tkazamiz. Endi bu yerda biroz kutish bo'lib qolmoqda. Oraliq masofasini biroz uzaytirib olamiz hamda ushbu keyframelarni davomiyligini ketma-ket joylashtirib olamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, buning scale o'lchami faqatgina bir o'lchamdan harakatlanmoqda. Demak,
Ushbu yakuniy qismida 100% holatda bo'lishi kerak va mana bu joyga yetganida bu 110 holatga o'tkazib olamiz. Animatsiya jarayonini biroz qisqartirib olamiz. Va buning boshlanish qismiga ham biroz rotation berib olamiz. Ya'ni 0 holatdagisi saqlangan holatda turibdi, -26 holatini boshlang'ich qismiga joylashtirib olamiz va biroz yana ortga surib olamiz. Endi boshlang'ich qismida ham biroz qayrilgan holatga chiqmoqda. Boshlang'ich qismini 0 holatga o'tkazib ko'ramiz. Oraliq masofasini biroz kengaytirib olamiz. Keyframelarni joylashtirib chiqamiz. Endi qolgan detallarga ham ushbu animatsiya bir xil bo'lishi kerak. Barcha keyframelarni tanlagan holatda Ctrl C ni bosib olaman. Endi ushbu qalqonga ham Ctrl V ni bosamiz. Bundagi harakatlanish ham bir xil. Endi bu yerda tanga ham xuddi shu harakatni amaliyotda qo'llash kerak va ushbu hamyon ham. Ushbu hamyon harakatlanish jarayonida uning ichki qismidagi pullar ham birgalikda harakatlanishi kerak. Demak, harakatni faol holatga o'tkazishdan oldin barcha pullarni ushbu hamyonga parent qilib bog'lab qo'yaman. Demak, 28-chi layer hamyon ekan, bunga parent qilib bog'lab qo'yamiz. Endi 28-chi layerga animatsiyani qo'shadigan bo'lsam, bu hammasi birgalikda harakatlanadi. Yaxshi. Va so'ngisi oy shakli. Ushbu oy shaklining anchor pointini markazdan joylashtirib olamiz va bunga shunchaki scale orqali animatsiya qo'shib chiqamiz. Davomiyligi bir xil bo'lishi kerak, ya'ni yakuniy davomiyligi ushbu qismda biroz katta holatda bo'ladi va boshida buning ko'rsatkichi 0. Barcha keyframelarni ushlagan holatda F9 funksiyasini faol holatga o'tkazamiz va buning rotation bo'limiga o'tib boshidan oxirigacha bir marotaba aylansin. Bizda tayyor. Endi faqat mana bu noutbukning ustki qismidan joylashadigan qo'shimcha elementlarni harakatlanish jarayonini ketma-ketlikda qo'shib chiqishimiz kerak. Demak, tanga birinchi chiqadi. Undan keyingisi qalqon. Barchasini U harfini bosib turib harakatlanishini ochib oldik. Endi bularni ketma-ket joylashtirib chiqamiz. Biroz harakatlanish boshlanishini biroz kechiktirib qo'ydim. Layerlarning timeline ko'rinish bosqichi bo'yicha biroz ortga tortib olamiz. Endi hamyon chiqishi kerak. Hamyonda layerni ham biroz ushbu layerdan kechiktirgan holatda surib olamiz va oxirida tanga. Tanganing layerini ham kechiktirib olamiz. Hamyonning layeridan kechiktiramiz. Va so'ngida doira shakli chiqish kerak. Yoki aksincha, birinchi doira shakli chiqadi, undan keyin ushbu to'rtta elementlarimiz harakatni boshlaydi. Yaxshi. Asosiy render kadrimizga o'tamiz. Bu yerdagi harakatlarni ko'rib chiqamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, kompyuterimiz kelishidan oldin bizning qo'shimcha detallarimiz harakatlanishni boshladi. Composition ichki qismiga kirib, comp elements kompozitsiyasining timeline'dagi joylashuvini biroz kechiktiramiz. Ya'ni notebook kirib kelganidan so'ng ularning barchasi harakatlanishni boshlasin. Yaxshi, bu ham tayyor. Endi so'ngisi tashqi elementlarni harakatlantirib chiqamiz. Referensimizda e'tibor bergan bo'lsangiz, barcha tashqi muhitdagi qo'shimcha elementlarimizning harakatlanishi har xil va tebranib turibdi. Biz hozir shu tebranishni tayyorlab olamiz. Endi crypto kompozitsiyasiga o'tamiz. Out elements kompozitsiyasi buning ichki qismiga kirib, birinchi navbatda barcha layerlarni anchor point nuqtasini chetki qismiga joylashtirib chiqamiz. Demak,
Barcha layerlarning anchor point nuqtasini chetki qismiga joylashtirib oldik. Endi bularning barchasiga scale orqali animatsiya qo'shib chiqamiz. 1 sekundga yaqin qolganida 120 holatga o'tadi va 0 sekundga borib 0. Va barcha keyframelarni tanlagan holatda F9 tugmasi bilan yumshatib yuboramiz. Endi bularning oraliq masofasini biroz kichiklashtirib olishimiz kerak. Alt tugmasini bosgan holatda oraliq masofasini kichiklashtirib olamiz. Yana biroz kichiklashtirib olamiz. Endi bularning ketma-ketligini ham to'g'rilab chiqamiz. Barchasini belgilab U harfini bosib yuboraman. Animatsiyalar bekitildi. Endi ketma-ket joylashtirib chiqamiz. Birinchi bo'lib Litecoin belgisi chiqish kerak. Yoki randomli har xil bir buyodan bir buyodan chiqib ketish uchun shunchaki ularni har xil tarzda joylashtirib chiqamiz. Yaxshi. Harakatlanishni belgilab oldik. Endi bularni tebranib turishi uchun shunchaki position bo'limiga o'tib soatchasiga alt tugmasini bosgan holatda sichqonchaning chap tugmasini bosib olamiz. Va bizga kod kiritish uchun maxsus oyna ochib beradi. Va ushbu oynaning ichki qismiga biz wiggly deb yozamiz. Ko'rib turgan bo'lsangiz o'zi chiqazib berdi. Va ushbu funksiyani faol holatga o'tkazib olamiz. Enter. Hamda qavs ichiga ushbu wiggle'ning qiymatini belgilab chiqamiz. Demak 1.5 bu tezligi. Endi virgul qo'yib olamiz. Endi ushbu tezlikda necha piksel o'ng chap va tepa pastki qismiga harakatlanishini kiritib olamiz. 1.5 tezlik bilan 20 piksel o'ng va chap tomonga tebranib tursin. Ko'rib chiqamiz. Ushbu harakatlanish tezligi 1.5 va buning surilish jarayoni 20 pikseldan o'tib ketmaydi. Ya'ni 20 piksel surilganidan so'ng yana ortga qaytadi. Maksimal 20 piksel suriladi. Wiggle bu ixtiyoriy tarzda istalgan joydan, ya'ni randomli tarzda animatsiyani faol holatga o'tkazadi. Demak, hozir biz ushbu wiggle'ni copy qilib olamiz, ya'ni Ctrl C harfini bosib va barcha layerlarning position bo'limini ochib olamiz va barchasiga birin-ketin ushbu wiggle'ni joylashtirib chiqamiz. Alt tugmasini bosgan holatda soat ustiga bosyapman. Va so'ngisi. Endi U harfini bosib turib, barcha animatsiyalarni ochib oldik va berkitib qo'yamiz. Endi harakatlanishni ko'rib chiqamiz. Va bularning joylashuvini biroz to'g'rilab olamiz. Ya'ni chetki qismiga chiqib ketmasligi kerak. Asosiy render kadrimizga o'tamiz. Harakatlanishni ko'rib chiqamiz. Ularning umumiy o'lcham biroz katta holatda, ya'ni xalaqit berib birning ustiga biri chiqib ketgan out elements kompozitsiyasiga o'tib, alohida bitta null object yaratib olamiz. Null object. Null object bu shunchaki bog'lovchi layer. Bunga rang ham berib bo'lmaydi, buning ustiga fx ham berib bo'lmaydi. Ya'ni bularning barchasini tanlagan holatda parent qilib bog'lab qo'yib agarda null objektni ushlab turib suradigan bo'lsak, barchasi birgalikda harakatlanadi. Null objektsiz ham ularni bog'lashda imkoni bor-ku deydigan bo'lsak, albatta bor, lekin null objektning kerak bo'ladigan yana qo'shimcha funksiyalari bor. Bularni hali darsimiz jarayonida o'rganib chiqamiz. Demak, endi null objektni o'zini tanlagan holatda scale'ni biroz kichiklashtirib olaman va barchasini joylashuvini surib chiqamiz. Biroz kattalashtirib olamiz. Juda ham kichik bo'lib ketdi. Ya'ni null objektga bog'lash orqali biz ularning barchasini birgalikda o'lchamini kichiklashtirib oldik. Asosiy render kadrimizga o'tamiz. Va asosiy kompozitsiyani biroz kengaytirib olamiz.
yoki out elements bo'limiga kirib, crypto bo'limiga o'tamiz. Crypto bo'limiga o'tib, ushbu layerni biroz kattalashtirib olsak ham bo'ladi. Yoki ichki kompozitsiyaga kirib olamizda, ularning joylashuvini yana biroz to'g'rilab chiqamiz. Qaysi biri? Dollar va Bitcoin biroz xalaqit bermoqda. Ularni to'g'rilab olamiz. Tayyor. Demak, endi navbatdagi ishimiz bu referensda ko'radigan bo'lsak, doira shakli biroz o'lchami katta kichik bo'lib turmoqda. Buni ham ellips kompozitsiyasiga o'tib olamiz va ushbu doiramizni katta kichik o'lchamiga olib kiramiz. Demak, kattalik qismi 1 sekunddan biroz o'tib, biroz kattalashadi. Va 2 sekundga borib, buning o'lchami kichiklashadi. 100% holatga. Endi ushbu klichlarni tanlagan holatda Ctrl C qilib olamiz va Ctrl V nusxalar qo'shib ketaveramiz. Va ko'rib turganingizdek, bizdagi animatsiya faol holatda. Render bo'limiga o'tamiz. Endi buning ort qismidan fon, ya'ni background yasab olamiz. Yangi solid yaratib olamiz va buning rangini bunga yaqinroq bo'lgan rangni tanlab, biroz to'qroq rangini tanlab olamiz. Okay. Va layer ketma-ketlik bo'yicha pastga tushirib olamiz. Endi kripto kompozitsiyasining o'zini biroz kichiklashtirib olamiz. Hamda biroz teparoq. Endi buning pastki qismidan matn kiritib olsak bo'ladi. Anchor point'ni markazga va o'zini markazga joylashtirib oldim. Endi transform nuqtalari orqali buni kichiklashtirib olaman. Va pastga joylashtirib olaman. Title action save'ni faol holatga o'tkazamiz. Endi ushbu title action save'ning chetki qismlaridan chiqib ketmagan holatda joylashtirib chiqamiz. Ko'rib chiqamiz. Tashqi muhitda joylashgan elementlar ham asosiy chiziqdan tashqariga chiqib ketgani yo'q. Demak, bizning dizaynimiz to'g'ri holatda tayyorlab chiqildi. Endi 2 sekunddan keyin barchasi chiqib bo'lganidan keyin online birjaga marhamat teksti harakatni boshlasin. Bu yerda hozir effect preset bo'limiga o'tib, tayyor animatsion presetlardan foydalanib olamiz. Qidiruv bo'limiga type deb yozadigan bo'lsak, type writer FX'ini chiqazib beradi va ushbu FX'ni 2 sekundga olib kelib, text layer'ning ustidan joylashtiramiz. Endi U harfini bosib, buning animatsiya yakunini biroz oraliq masofasini kichiklashtirib olamiz hamda barchasini tanlagan holatda F9 funksiyasini faol holatga o'tkazamiz. Va bu ham biroz tebranib tursin. Endi position bo'limini ochib olamiz. Alt'ni bosgan holatda ustidan bosamiz va wiggle enter. Buning tezligi 1.5 bo'ladi hamda 15 pikselga surilsin. Ushbu wiggle'ga raqamlar kiritish jarayonida e'tiborli bo'lishingiz kerak. Birdan keyin nuqta qo'yadigan bo'lsangiz, qiymatning belgilanish davomiyligi hali yakunlanmagan bo'ladi. Agarda virgul qo'yadigan bo'lsangiz, qiymat belgilangan bo'ladi. Endi ikkinchi qiymatni kiritishga o'tgan bo'lasiz. Agarda 1.5 va .15 qiladigan bo'lsangiz, bu yerdagi harakatlanish faol holatga o'tmaydi. Ko'rib turganingizdek, undov belgisi hosil bo'ldi va animatsiya jarayonida ushbu harakatlanish faol holatga o'tmaydi. 1.5 hamda virgul 15 qilib oladigan bo'lsak, endi undov ko'rinishi yo'q bo'ldi va animatsiya faol holatga o'tdi. Matnning chiqishini biroz kutish holatiga o'tib qoldik. Shu sababli buning harakatlanish davomiyligini biroz oldinroqqa surib olamiz. U harfini bosaman. Biroz chapga surib olamiz. Yaxshi. Endi bizning asosiy ishimiz o'tgan darsimizda biz solid yaratib olib, uni adjustment layer qilib olgan edik. Bizning yangi layer yaratish bo'limimizda, ya'ni new bo'limida alohida adjustment layer bo'limi mavjud. Va ushbu adjustment layer'ni yaratib oladigan bo'lsak, bizga oynani faol holatga o'tkazib beradi. Ya'ni
adjustment layer solidini ochib beradi hamda oyna holatiga o'tkazib beradi. Agarda bunu o'chirib qo'yadigan bo'lsak, bizga yanada solid holatida ko'rinishdan boshlaydi. Demak, bunu oyna holatiga o'tkazib olamiz hamda buning ustidan curves effektini qo'shib chiqamiz. Endi ushbu curvesda biz har doim dizaynda foydalanadigan tarzda joylashtirib chiqamiz. Oq ranglar kuchini biroz ko'paytirib olamiz. Qora ranglar kuchini biroz kamaytirib olamiz. Endi FX bo'limidan yana qo'shimcha ishlatishimiz mumkin bo'lgan FX lardan biri bu Hue Saturation. Hue Saturation FX'ini Adjustment Layer'ga qo'shib chiqamiz va Hue Saturation bo'limi bilan tanishib chiqamiz. Bu yerda Hue Saturation ranglarni aylantirib beruvchi vazifani bajaradi. Ya'ni ushbu Master Hue bo'limiga o'tirib, buning gradusini buradigan bo'lsak, bizga ranglar ketma-ketligi bo'yicha barcha ranglarni aylantirgan holatda ko'rsatib beradi. Va biz bu yerda o'zimizga kerakli bo'lgan dizaynning rangini ko'rib chiqishimiz mumkin. Agarda bularning orasida bizga kerakli bo'ladigan dizayn rangi bo'ladigan bo'lsa, o'sha rangda qoldirsak ham bo'ladi. Bizga asl holatidan biroz o'zgargani yaxshiroq ko'rinmoqda. Va shu holatda qoldirib olamiz. Endi bu yerda Channel Control turibdi, bu yerda Master. Agarda buni red yozgan bo'lsak, faqatgina qizil rangi bor bo'lgan ranglar o'zgarishni boshlaydi. Qolgan ranglarga ta'sir doirasi yo'q. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Bularning barchasini amaliyotda qo'llab ko'rishingizni tavsiya etib qolaman. Hammaga rahmat, sog' va salomat bo'ling.